Oğlum, gelin birga ovqatlanamiz. Hadi, qoshiqlar olingchi. Dada. Ha. Ovqatdan oldin zikr aytiladimi? Ha, albatta aytiladi. Zikr nima degani edi o'zi? Allohni eslash. Albatta, Allohni eslanadi. Ya'ni bismillah, Allohning ismi bilan boshlayman degan. Qaray, boshladik. Bismillah. Alhamdulillah. Oğlum, qon istoydi mi? Ha, alhamdulillah. Voy, to'kib yebsiz-ku? Qani bir terib yeb qo'yinchi. To'kilgan ovqatlarni terib yeyish bu sunnat. Qata sunnat nima degani? Sunnat payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'zlar qilgan, ko'rsatib bergan va buyurgan ishlarini sunnat deyiladi. Xo'p, oğlum, ovqatlangandan keyin ham zikrlar qilinadi. Ovqatdan keyingi aytiladigan duolar ham bor. O'rgatayman sizga. Ha, bo'lmasa men aytaman, siz qaytarasiz, xo'p. Alhamdulillahillazi at'amana wasaqana waja'alana minal muslimin. Yana bir marta. Alhamdulillahillazi at'amana wasaqana waja'alana minal muslimin. Ha, ana. Bu nima degan dada? Bu duoning ma'nosi bizni yedirgan, ichirgan va musulmonlardan qilgan Alloh taologa hamd va sano bo'lsin degani. Va faqat dasturxon ustida emas, balki o'qishda bo'ladi odam, ko'chada bo'ladi, ishda bo'ladi, qayerda bo'lmasin, bir narsa yedigan bo'lsa, bir narsa ichadigan bo'lsa, albatta bismillah deyish kerak. Shuning uchun yeyishdan, ichishdan oldin hech qachon bismillah deyish esingizdan chiqmasin. Xo'pmi? Xo'p. Mashalloh. Bismillah.